assalomu alaykum va wa rahmatullohi va barakotuh. hurmatli muxlislar mana 1.5 oylik tanaffusdan so'ng sizlar bilan yana g'oyibona diydorlashib turibmiz bugun sizlar bilan juda ham yumshoq og'izda eriydigan asalli to'rt tayyorlaymiz bu juda ham oson va qulay tayyorlanadi buning uchun bizaga ta tuxum kerak bo'ladi tuxumlarni har doimgidek yiriklarini ishlatamiz tuxumlar hozirgina xolodilnikdan olingan oqini sarig'idan ajratib olamiz tuxumni oqiga bir chimdim tuz sepib mikser yordamida ko'pirtirishni boshlaymiz demak oppoq ko'pik bo'lib pik holatiga kelgandan keyin shakar solishni boshlaymiz shakarni ozgina ozginadan solib ko'pirtirishni davom ettiramiz mana shu usulda sizlarga shokoladli asalli tort tayyorlab ko'rsatganman bugungi asalli tortimiz ham shunga o'xshash faqatgina kakao solinmaydi tuxumni oqini ko'pirtirib oldik hozir tuxumni sarig'ini chetga qo'yib turamiz bizaga ikki yuz gram asal kerak bo'ladi tavaga solib olamiz bundan tashqari yana bizaga bir yuz ellik gram xona haroratida yumshatilgan yoki turgan saryog' yoki yaxshi margarin kerak bo'ladi mana ikkalasini solib turib olovga olib boramiz. o'rtacha pastlikda bo'lgan olovda sekin saryog' yoki margarinni erishini kutib turamiz saryog yoki margarin erib olgandan keyin yarim choy qoshiq iste'mol sodasi solamiz iste'mol sodasini 1 qoshiq yoki 1.5 qoshiq choy qoshiqda solish shart emas yarim qoshiq kifoya demak yarim choy qoshiq solib mana 2 minut aylantirib turamiz Juda ham 3 minut bo'lib ketmasin asalni kuydiryubormasligimiz kerak mana rangini qaranglar sekin qizarishi boshlayapti 2 minut uzog'i bilan 2,5 minut aylantirib turamiz olovdan olamiz asalli massamizni bir pas aylantirib buni ham chetga olib qo'yamiz tuxumni sarig'ini olib mikser yordamida yaxshilab aralashtirib olamiz bu paytda asalli massa sovib turadi mana tuxumni aralashtirib oldik sarig'ini endi asalli massani quyamiz va mikser yordamida aralashtirishni davom ettiramiz asalli massa bilan tuxumni sarg'ini aralashtirib oldik endi tuxumni oqiga tayyorlab olgan bezega 2 choy qoshiq pishiriq kukuni solamiz bu kabartma yoki разрыхритель keyin mana asalli massamizni quyib olamiz asalli tuxumli massamizni quyib olib sekin ohista aralashtiramiz doimo e'tibor bersanglar sekin ohista aralashtiramiz deb aytib o'taman chunki bezani holatini buzib yuborishimiz kerak emas o'zini holatini saqlab turish kerak mana endi un solamiz unni ham bo'lib bo'laklarga bo'lib elakchadan o'tkazib solamiz hammasini bir yo'la solmaymiz ozginasini solib avaylab aralashtirib olamiz boya aytganimdek bezakni holatini judayam pastlatib tushirib yuborishimiz kerak emas shuning uchun ehtiyot bo'lib aralashtiramiz xamir tayyor bo'ldi pergament qog'oz solingan duxovka listiga solib tekislab olamiz duxovka listini razmeri o'ttiz santimetrga qirq ikki santimetr demak man ichki tomonini o'lchab turib etaman doim sizlarga xamirni hammasini quyib oldik duxovka yuzi bo'yicha tekislab chiqamiz qizib turgan duxovkada bir yuz yetmish bir yuz sakson gradusda yigirma minut pishirib olamiz tayyor bo'ldi mana pishib chiqdi endi sovutib qo'yamiz sovugandan keyin chetlarini tekislab kesib olamiz chetlarini kesib oldik endi ikkiga bo'lib olamiz hozir pergament qog'ozni ajratib olamiz ajratib olgandan so'ng yana ikkiga bo'lib olamiz chunki nonimiz baland ishib chiqqan o'shaning uchun ikkiga bo'lib to'rt bo'lak qilib tayyorlab olamiz non bo'laklari tayyor bo'ldi hozir krem tayyorlashga o'tamiz buning uchun bizaga quyultirilgan sut kerak bo'ladi chuqur idishga solib olamiz hamda slivka kerak bo'ladi mikser yordamida ko'pirtirib krem holatiga keltirib olamiz slivki albatta muzdek xolodilnikdan olingan bo'lishi kerak quyultirilgan sut ahamiyatga ega emas xohlasanglar xolodilnikdan olinglar xohlasanglar xona haroratida ishlatinglar krem tayyor bo'layotganda kremni yuziga iz iz gul tushishni boshlaydi ya'ni iz tushishni boshlaydi ana shunda mikser qilishni to'xtatamiz krem tayyor bo'ldi endi tortimizani yig'ishga o'tamiz chiroyli patnosga nonni birinchi bo'lagini qo'yib krem solishni boshlaymiz kremni solib shpatel yordamida chiroyli qilib tekislab olamiz nonni yuzi bo'yicha tekislaymiz kremni to'rga bo'lib olsanglar o'zingizlarga ishlashingizga qulay bo'ladi lekin to'rtinchi bo'lagi sal ko'proq bo'lishi kerak mana ikkinchi nonni qo'ydik krem solamiz buni ham hozir tayyorlaganimizdek tekislab chiqamiz keyingi nonlarni ham xuddi shunaqa bajarib olamiz uchinchi to'rtinchi nonni ham krem surib terib chiqamiz bu mana eng oxirgi 4-chi nonimizni qo'ydik ustiga krem solib tekis qilib surib chiqamiz buni yaxshilab tekislaymiz Yonlarga berib turib ham yonlarini tekislaymiz Bo'yaslarga aytdim-ku, kremni to'rtinchi bo'lagi ko'proq bo'lishi kerak deb mana shu yonlariga surish uchun ko'proq bo'lishi kerak deb aytib o'tdim to'rtimizni atroflarini yaxshilab kremlab tekislab olamiz tekislab olganimizdan keyin uch to'rt soatga xolodilnikka joylashtiramiz chetidan chiqqan nonlarini blender yoki chapr yordamida maydalab olamiz ushoq holatiga keltirib olamiz yoki bo'lmasam qirg'ichni mayda ctishidan o'tkazib olishinla ham mumkin yaxshilab urvoq holatiga keltirib olsak asalli to'rtimiz ham juda judayam mayin ko'rinishi juda yam nafis chiqadi tayyorlab oldik endi to'rtni xolodilnikdan olib turib ustidan suv hammomida eritilgan shokolad quyib chiqamiz man bu safar shokolad bilan bezatmoqchiman suv hammomida eritishni man sizlarga shokoladli medovik ya'ni shokoladli asalli tort videosida ko'rsatib o'tganman eritilgan shokoladni chiroyli qilib tekislab olamiz ekranda ko'rib turganimizdek bajaramiz shokoladli asalli tort videosi ссылкаsini opisaniyada qoldiraman shokoladni chiroyli qilib tekislab oldik endi tayyorlab olgan ushoqlar bilan atrofini bezatib chiqamiz buning uchun shпателdan foydalanamiz ekranda ko'ryapsizlar mana xuddi shunaqa tayyorlab olamiz mana kanalim muxlislari tortimiz ham tayyor bo'lib qoldi atroflarini chiroyli qilib bezatib oldik endi yana ham chiroyli bo'lishi uchun ustidan oq shokolad bilan chiroyli qilib bezatib chiqamiz oq shokoladni ham xuddi qora shokoladga o'xshab suv hammomida eritib tayyorlab olamiz shokoladi qotishi uchun 15 minutga xolodilnikka qo'yib olamiz 15 minut vaqt o'tgandan keyin dastaxonga tortamiz iloji bo'lsa asalli to'rtni bir kechaga xolodilnikka qo'yib qo'ysanglar ham bo'ladi ayniqsa bir kundan keyin iste'mol qilsanglar undan da yumshoq bo'ladi hozir sizlarga kesib bo'lakda ko'rsatib beraman Juda ham yumshoq mazali asalli tort ko'rinishi ham chiroyli albatta tayyorlab ko'ringlar mana ko'rinishini qaranglar ranglarini qaranglar qanaqa chiroyli chiqqan albatta tayyorlab ko'rishingizni sizlarga tavsiya etaman hozir endi mazasini ko'ramiz to'rtimiz ham yumshoq chiqqan mana oralarini ko'ryapsizlarmi sizlarga yaqin olib kelib ko'rsatyapman Juda ham mazali hamda yumshoq oson tayyorlanadigan asalli tort shunday qilib azizlar keyingi videolarimda g'oyibona ko'rishguncha allohga omonat bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling